insoniyat juda ko'plab urushlarni boshidan kechirgan bo'lib, ular ichida eng dahshatlisi 50 milliondan ortiq kishining yostig'ini quritgan 20-asr fojiasi bo'lmish 2. jahon urushidir. 6 yil davom etgan bu urush yer sharining 80% aholisi joylashgan hududni 61 ta mamlakatni o'z ichiga qamrab oldi. 30-yillar oxirida 2. jahon urushining boshlanishida Stalin boshliq sovet rahbarlari kapitalistlarini o'zaro urushtirib, ularning kuchi kamayishi bilan Qizil armiya kuchlarini qaqshatqich zarbalarini berishga intilishlari va aynan shu maqsadda 1939 yil 29 avgustda Germaniya bilan 10 yil muddatga o'zaro hujum qilmaslik to'g'risidagi qarorni qabul qiladi. Urushning asosiy aybdorlari jahonga hukmronlik qilish da'vosi bilan maydonga chiqqan Adolf Gitler va Iosif Stalin yurgizgan agressiv siyosat bo'ldi. 1939 yil oxiri, 1940 yil boshlarida bo'lgan Sovet-Fin urushi natijasida Finlandiya, Leningrad va Murmansk oralig'idagi o'z yerlarini SSRga berishga majbur bo'ldi. O'z hududlarini bunday kengaytirish siyosati Germaniya va SSRni 1939 va 40 yillarda yanada yaqinlashtirdi. 41 yil 22 iyun yakshanba kuni tong otarida Avgust shartnomasini buzib, fashistlar Germaniyasi SSRga hujum boshladi. Germaniya bilan uning ittifoqchilari Italiya, Finlandiya, Vengriya, Ruminiya, Bolgariya ham Sovet Ittifoqiga qarshi urushga kirdilar. Bu urushga majburan tortilgan Sovet Ittifoqi xalqlari mustamlaka asoratida bo'lgan barcha respublikalar, shu jumladan O'zbekiston xalqlari uchun og'ir sinovlar vaqti va ularning nemis fashist bosqinchilariga qarshi fidokorona kurashi boshlandi. O'rta Osiyo harbiy okrugi front uchun 1941 yil iyundan 1942 yilning oxirigacha harbiy safarbarlik asosida 109 ta harbiy qo'shinma tuzdi. Harakatdagi armiyaga va oliy bosh qo'mondonlik qarorgohi rezerviga 86 diviziya va brigada jo'natdi. 26 iyundan boshlab mamlakatda ishchilar va xizmatchilar uchun ishdan tashqari majburiy ishlash joriy etildi. Katta yoshdagilar uchun ish kuni 6 kunlik ish haftasida 11 soatgacha uzaytirildi va ta'tilga chiqish bekor qilindi. O'zbekiston hukumati milliy harbiy qo'shinlar tuzish tashabbusi bilan chiqdi. 1941 yil 13 noyabrdan 1942 yil martigacha 14 ta milliy harbiy qo'shilma, jumladan 9 ta o'quvchi brigada, 5 ta otliq askarlar diviziyasi tuzilib frontga jo'natildi. O'zbekiston aholisining 143230-tasi urushga safarbar etildi. Ularning ko'pchiligi mardlik namunalarini ko'rsatib, jangovar orden va medallar bilan taqdirlandi. Urush yillarining qiyinchiliklariga qaramasdan O'zbekistonda oliy va o'rta maxsus o'quv yurtlari va ma'rif muassasalarining faoliyatlari ham to'xtab qolmadi. O'zbekistonda 29 ta oliy va 52 ta o'rta maxsus o'quv yurti ishlab turdi. Ularning soni markazdan ko'chirib keltirilgan 31 ta oliy o'quv yurti va 7 ta harbiy akademiya hisobiga yanada ortib bordi. Bu o'quv yurtlarida urush yillari mobaynida 11750 nafar yuqori malakali mutaxassislar va 6673 nafar kadrlar tayyorlandi. 1944-1945 yillarda Belarusiya, Ukraina, Moldaviya, Boltiqbo'yi respublikalari va Rossiya Federatsiyasining g'arbiy viloyatlarida faoliyat ko'rsatgan o'zbekistonlik jangchilar jasorati 2. jahon urushi tarixida sahifalarga bitilgan bo'lib, ularning nomlari yo'q dushman ko'ngliga qo'rquv solgan edi. 1944 yilning kuziga borib, SSR chegaralari butunlay tiklandi. Sovet qo'shinlari Yevropa mamlakatlariga ozod qiluvchi sifatida kirib bordi. Polsha, Ruminiya, Bolgariya, Yugoslaviya, Vengriya, Chexoslovakiya, Avstriyani ozod qildi. Berlinni egallashda Sovet qo'shinlari tarkibida o'zbekistonlik jangchilar ham o'zlarining baynalminallik tuyg'ularini namoyon qilib, Yevropa xalqlarining ozod bo'lishiga o'z hissalarini qo'shdilar. Xalqimizning mardliklari sabab nemis fashist bosqinchilariga qarshi olib borilgan
43 kuni kam 4 yil davom etgan urush g'alaba bilan yakunlandi. Lekin 2-chi jahon urushi davom etardi. Ittifoqchi davlatlar bilan bo'lgan kelishuv va sharqda xavf bo'lib turganligi sababli 1945 yil 9 avgustga o'tar kechasi Sovet hukumati Yaponiyaga qarshi urush boshladi. 2 sentyabrgacha davom etgan bu jangda 6770 nafar o'zbekistonlik jangchilar ishtirok etib, Kvantun armiyasini mag'lubiyatga uchratishdi. 1939-1945 yillarda bo'lib o'tgan 2 jahon urushi frontlariga safarbar qilingan 1,433,230 kishidan 263,005 kishi halok bo'ldi. 132,670 kishi nogiron bo'lib qaytdi. Katta qurbonlar evaziga bo'lsa ham, o'zbekistonliklar insoniyatni fashizm balosidan qutqarishga munosib hissa qo'shdilar. Urushda halok bo'lganlar xotirasini tiklash va qadrlash maqsadida xotira kitoblari tuzildi. Poytaxtimiz markazlarida Xotira maydoni va Motamsaro ona yodgorliklar majmuasi tiklandi. Bu ishlarga boshchilik qilgan muhtaram birinchi prezidentimiz farmoni bilan 9 may xotira va qadrlash kuni deb e'lon qilindi. Hozirgi kunda mehnat va urush faxriylarimizdan yosh avlod hamisha minnatdordir.